Tashlab berishdimi, aka? Ular yaqinroq olib keling, aka. Короче, aka, konkurs ketyapti, mashina o'ynalyapti. 1,5 mingta bilet men tomonimdan bekorga berilgan, aka. Yaqin yaqinlarga. Sizga kelgan bo'lsa, demak, siz yaqiningiz, sizni o'ta yaqin ekan. Aka, короче, bor yo'g'i 1,5 mingtasi bekorga. Sabab, aka, YouTube'ga подписка bo'lasiz, Instagramga подписка bo'lasiz, Telegramga подписка bo'lasiz. Skrinshot qiling, aka, kommentariy yozib, layk bosib, skrinshot qilib, sekin meni WhatsAppimga tashlab qo'ying, aka. Аккуратно uchta bilet yozib beraman, aka. Bo'ldi, aka, mashina poshnali bo'lib qolsangiz, akaga rahmat deb qo'yasiz. Buni аккуратно, aka, birovga aytmang. Bu секретный video bu, aka, hech kimga aytmang. Tarqatmang, tarqatmang. O, Qolganini, aka, u homiyni biletini olishaveradi, aka. Faqat jigarlar olsin birinchi, qolganini keyin homiynikini olishadi, aka. Давай, брат, rahmat deb qo'ying.